Operator Farrux Media. Assalomu alaykum vatandoshlarim, jigarlarim o'zimni, qarindoshlarim. Halol mehnat qilib rizqini tergan o'zimni musofir vatandoshlarim. Sizlarga sog'lik, omadlar tilay. Dilda dardingizni bugun bir kuylay. Qo'shig'imla sizlarni xolingiz so'ray. O'zimni musofir vatandoshlarim. Bo'lolmay jigaru farzand to'yida. Ular xohlar yashashni o'zin uyida. Lekin ro'zg'or tashvishi xayol uyida. O'zimni musofir vatandoshlarim. Bo'lolmay jigaru farzand to'yida. Ular xohlar yashashni o'zin uyida. Lekin ro'zg'or tashvishi xayol uyida. O'zimni musofir vatandoshlarim. Niyatdasizlar, uyim joyim deb mehnatdasizlar, yaxshi niyatlarga yetingizlar. O'zimni musofir vatandoshlarim. Chorlar o'ziga vatan shamoli, o'zi ishdayu uyda xayoli. Ota ona farzandin jufti haloli, sog'ingan o'zimni vatandoshlarim. Bo'lolmay jigaru farzand to'yida. Ular xohlar yashashni o'zin uyida. Lekin ro'zg'or tashvishi xayol uyida. O'zimni musofir vatandoshlarim. Bo'lolmay jigaru farzand to'yida. Ular xohlar yashashni o'zin uyida. Lekin ro'zg'or tashvishi xayol uyida. O'zimni musofir vatandoshlarim.